Rahman Rahim, mana otim Abdulbashir. Boshinda mana shu qariya bo'laman. Bizlarni mana shu quduqqa saxt ehtiyojatimiz bor edi. Ichilikon suyimiz yo'q edi bizlarni. Mana shukr, mana quduq bugun urildi. Mardimda ehtiyojasi tohada andoza mushkuli rapa bo'ldi. Bu katta qishloq, katta qariya. Bunda hamkorliklarni idoma bersinlar. Bir quduq bilan bu qariyani mushkuloti rapa bo'lmaydi. Katta qariya, nupus ko'p, mardim ko'p. Bozam tashakkurlik qilamiz daftari quyosh tomonidan ham ko'pdan ko'p sipasgozorlik qilamiz mana shu quduqni olib keldi bizga urib berdi hamkorliklarni idoma bersin bizda bir g'arib mardim bu qariya puli yo'q hatto bir ko'va ursa bir bo'shga suvni bir bo'shga olmoqqa mardimda imkoniyat yo'q deya boshqa ko'maklardan ham mustabid qilsinlar ko'makoy molidan mardimni mustabid qilsin bura machot bor madorislar bor shularga bir o'toq ujra kerak shularga bir hamkorlik qilsinlar quduqlarni ko'paytirsa hamkorlarni ko'pdan ko'p sipasgozor.